Zver tuningli bo'lgan. Bizga o'zimiz qilib bergan bizga bo'ldi. Salonda vashi gap bo'lish mumkin emas degan. Juda ham cho'tki bunaqa navrot Matizga to'g'risi uncha odami nima deydi, duxi yetmaydi deydi-ku. Qiron knopkalar mana sifatli cho'tkisan qilib berganmiz. Matiz gap bo'lish mumkin emas. Faralar lekin zo'r chiqdi gap yo'q. Menimcha va internet ko'raman, LED tuningga ishi bo'lsa kerak. O'shalardan mana shunaqa dizayn chiqadi, bir ko'rdim. Gap yo'q lekin chiroyli chiqdi. Ikki mana pastida o'sha Captiva anaqasi qo'yilgan, difuzor deyiladi, o'sha bitta glushitli qo'yilibdi, vashi zo'r, ano skromni qilingan, ikkita glushitli qilib, vashi bittalik qilib, ano chiroyli qilib qo'yibdilar. Hop, garimdori Captivaniki qo'yilgan. Mana shu garimdorni o'zi ham 100 dollar turadi, bolalar. Hop. Diskanni lekin boplaganlar. Zver. Menimcha 15 razmerli diski bo'lsa kerak. Hozir bunga yana bitta yengillik qilyaptilar, aka. Aka Zerkseli mana kevuralli mashinalarga o'shani chiroyli navrotlar quraladi. Hop, bolalar mana salonga keladigan bo'lsa, salon juda ham zo'r, skromni navrot mana mana shu bo'ladi. Matizga to'g'risi bu navrot ano zo'r hisoblanadi. Xrom ekan mana pech ko'ridiganlar, deflektor, tablas shina, Mercedes rul, Aqo print. Baran bolli vashi zo'r, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Barcha o'tki chiqqan Mercedes to'g'risi qolishmaydi. Mana bu yerda ruchni ko'taradigan joylar bor ekan. Mana uni bosib qo'ysa, ano plotni tekis bo'lib turar ekan. Zo'r gap yo'q ekan. Mana bu yerda video registrator, patologlar ham, salonlar ham polnisi o'lib ketgan. Orqada o'sha Mers zenalari ham orqalari bilan o'lib ketgan. Ikki mana. Usti ko'rinishini bolalar yana bitta sizlarga video qilib ko'rsataman. Gap bo'lishi mumkin, stol. Oldi lekin vash darsda gap yo'q. Bolalar Matiz bor, akalarga maslahat. Mana mana shunaqa tuning qilsanglar juda ham zo'r bo'ladi. Yozuvlarga ahamiyat beringlar bolalar, vash zibet. Bolalar bu Matizga bitta like bosmasak bo'lmaydi. Kommentda xudo xolasi gaplashamiz bolalar. Mana hozir bizda o'sha Big Snow lupalarimiz keldi. Ko'pchilik zakaz qotdi, ko'pchilik so'rayotgani uchun mana o'sha ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha orqasi qizil angliski glazligi ham keldi. To'rtchi lupa. Video lekin gap bo'lishi mumkin emas, ammo jabrali bo'ladi. Ikkinchi bu yerda mana oq rangi. O'sha orqasi katta angliski glazi ham oq, i ustidagi mana kichkinasi ham oq. Bunda o'sha mana lupamizni originali bo'ladi, bolalar. İkin bunda plus mana Kisno lampochkasi bo'ladi, originali. Agar kimga kerak bo'lsa, bu lupamizni o'sha Spark Nexus Cobalt mashinalarga tushadi. Video lekin vaqti zo'r. Mana osilik sveti o'chirib ko'rsatamiz. O'sha короче, bu lupani libo mashinaga ham qo'shyapti, ina markalarga ham qo'ysa bo'ladi, bolalar. Mana o'sha ikkalasi yonma-yon turgan holati. Videoga gap bo'lishi mumkin emas. Kimga qiziq bo'lsa, tegini o'sha nomer yozib qo'yamiz, narxini ham yozib qo'yamiz. Kerak bo'lsa telefon qilasiz deb bo'ladi. O'sha ko'rayotgan bo'lsanglar, Lacetti'ga deflektor qo'yganmiz. O'sha Mercedes deflektori juda ham cho'tki chiqqan. Mana endi hozir ish oxirgacha olib borilmagan. Hali mana bu pechkalarini ulamaganmiz. Xromli qo'yilyotdi. Mana bu yerda ham hozir gazikini ham oq qilib beramiz yechib. Hop, bo'ldi, mana deflektor juda ham chiroyli chiqqan, lekin gap yo'q, mana Mercedes soatlari bilan vashi zo'r. Havo chiqishlari ham vashi cho'tki, havo chiqishlari ham birga bir chiqyapti. Keyin mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yochasi. Lekin gap yo'q, kimga shunaqa deflektorli kerak bo'lsa telefon qilinglar. Vashi zo'r chiqqan o'sha xromiy pechkalar. Ikkiga mana o'sha ko'rayotgan bo'lsanglar, xromiy o'sha siklopodyonklar ham qilingan, i Aqo print polnisiy salon qilingan bo'ldi. I o'rtasiga mana kojinni qora o'sha ko'cha yopishtirib berganmiz. Xudo xolisa bu mashinaga bitta Mercedes rul taqsi. O'shanda juda ham video yana ham kuchaydi, to'g'risi. Bitta ochali shu rul qoldi. Hozir rulga o'ylamaymiz, nima rul taq ekan deb. Shunaqa navrotlik kerak bo'lsa telefon qilinglar mana. Bamo dizayn skorisda. Hop, bolalar, mashina lekin
to'g'risi va siz zivel chiqar ekan. Men xudo xolisa o'zim mashinamgan mana shu deflektorli yasab qo'yganman to'g'risi vaqt bo'lmadi. Mana hozir bu okamizga qilib berganmiz va shu zo'r chiqqan. Gap yo'q. Mashinani ustiga keladigan bo'lsa, ustiga ham sekin-sekin navrotli bo'ladi, ochali. Ha, bir sovuq taqilgan. Xudo xolisa yo ravon fara ili Amerikan fara taqiladi. Kimga shunaqa navrotlik kerak bo'lsa, telefon qilinglar bolalar. Sizlarga Damas tuning bo'yicha men sizlarga Zweb tuning ko'rsatyapman. O'sha Damas bo'yichani ko'rayotgan bo'lsangiz, 80 diskalar qo'yilgan, gap yo'q, lekin ichida Brembo'lari bilan mana Zweb chiqqan bu diskani to'g'risi odamlar Nexus 3, Lacetti, Gentra deb o'ylanib taqishadi. Brat, mana Damas'ga bosib yubordilar. Oldilarini ham hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Ikki mana hozir bitta gabaritni yoqib ko'rsatamiz sizlarga. Gabaritlarida vashi borlar, gap yo'q, lekin pastda mana pasvetkalar bor ekan. Oldilari Pony Kisnon bo'yibdi. Hozir mana tumankalarini ham yoqib ko'rsatamiz. Xo'p bo'ldi, mana Pony stik qilingan Dani Blizni Kisnon, Daj tumankalari ham Kisnon, pastda mana DTV pasvetkalari bor. Hop, yonda mana underground ko'p o'ynagan bilan birat nima deyman, o'sha yozuvlar hammasini qo'yib chiqdilar. Bolalar, Damas tuning bo'yicha mendan juda ham ko'p odam so'raydi. Mana men o'shaning uchun o'sha Damas haydaydigan okalarga mana bitta video qilib beraman. Xo'p, men gulishib tilla ham vashi bolalar, gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqasini men to'g'risi endi ko'ryapman. Vashi qiziq narsa ekan. To'g'risi patsvetkalar ham vashi zo'r. Mana shu patsvetka menga yoqadi. Kechqurun to'g'risi odamni ko'ziga juda ham zo'r tashlanadigan narsa. Atak gap yo'q. Bola, videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir ko'pchilik saloniga qiziqyapti, qanaqa ekan deb. Salonni ham hosiliga bitta ko'rsataman. Hop, oldi farasiga o'sha ristinchkalar qo'yilgan, atmanka lyukli taqilgan. Gap yo'q, lekin to'g'risi Damanski bunaqa navrot manacha men endi ko'rsam. Hop, bola, endi sekin saloniga o'tamiz. Hop, saloniga tadigan bo'lsa, magnetofonlar, keyin rullar, vashi bu Honda rul bo'ladi. Keyin hozir pasvetkalarni ko'rsam, monitorlar, короче, bolla Damas, Pony, full tuning, oyoqlar teglari ham pasvetkalari bor. Gap yo'q. Bu odam o'sha monitorli magnetofon ekan. Pasvetkalari Pony linali pasvetkalar bo'lgan. Buni hozir bitta kechqurun obzor qilib ko'rsataman, videoni oxirigacha ko'rsanglar. Salon gap bo'lishi mumkin emas. Kolonkalar ham narsa qo'yilgan. Xo'p, bola, bu mashinada qiziq narsasi, hozir pultda ham vashi ajoyib funksiyalari bor ekan. Xo'p, bola, mana pultdan bosib qaraylik, bola. Oynalar ko'tarilyapti. Vashi zo'r narsa ekan. Misol uchun mashina optoda qolib ketgan bo'lsa, hozir pultdan daje oynani ham o'chsa bo'lar ekan. Xo'p, bola, mana ochadiganini bosib turamiz. Oynalar o'zi avtomatik tushyapti, lekin gap yo'q, bunaqa man to'rt ina markalarda ko'rardim, bu narsa Damas'da ham bor ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Hozir kechqurunga men sizlarga obzorini ko'rsataman, bolalar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bolalar, mana kechqurunga obzori men sizlarga olib ko'rsatyapman. Mana bu stroboskoplar vashi zver ekan, gap yo'q. Ikkinchi farani ichi ham ko'rayotgan bo'lsanglar, qizil bo'lib chiroyli yonyapti. Bolalar, mana to'g'risi kechqurunga ko'rinishi juda ham zver ekan, gap bo'lishi mumkin emas, menga juda ham yoqdi. Ikki mana ko'rayotgan bo'lsanglar, salonlar ham